Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana xudo xohlasa yana bir navbatdagi obyektimizni shiferga tayyor holatga olib keldik. Bu joyimiz eni 12 metr, uzunasi 135 metr. Kimda shunaqa joylar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab bir qator ko'rsatib oling. Mana akalar, stokamizni balandligi 5 metr. Stoka bilan stokani orasi 5 metrdan mana. 180 mingdan 250 mingga to'g'ri 1 kvadrati. Bu joyimizni 1 kvadratini 210 ming so'mdan qilib beryapmiz. Uy egasi shifrini olib beradi, qatir beramiz shuni ichida. Общий 1600 kvadrat bu yerimiz. Uy tomlari katta-katta здания, zavod, fabrikalar ustlarini 25 metrgacha urib без ustini olib beramiz. Xudo xohlasa. Materiallarimiz konteyner profilidan bo'lgan materiallar. Bizni videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan laykni bosib, shunaqa katta-katta здания, zavod, fabrikalarni qildiradigan akalarga jo'natib qo'yasizlar. 12ga 135 metr mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.